Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Ulug'bek Shukurlayev. Ayni damda biz xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan A380 Buxoro avtomobil yo'ldamiz. Ko'rib turganingizdek, Lacetti rusumli transvositasi to'xtatilib tekshirilmoqda. Lekin transvositasining old davlat raqam belgisiga yumshoq o'yinchoq yopishtirilgan va davlat raqam belgisi to'silgan. Bu qanchalik to'g'ri? Va bu bo'yicha tegishli tartibda qonunchiligimizda ma'muriy tartibda choralar ko'rish belgilangan va hozir haydovchiga nisbatan ma'muriy ta'sir chorasini ko'ramiz. Hurmatli haydovchi, assalomu alaykum. Nima majbur qilib bunday qilishga? 3 yilga chaqaloq ko'rdi, roddomdan olib kelyapmiz. Endi hammaning niyati shu, hamma shu niyatga. Yaxshi niyatda. Yaxshi niyatda. Mayli, to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Uzrimni so'rayman, shuni bilmaman, nomer yopilib qolganini sezmay qolibman. Bo'lmasa bitta ish qilamiz. Hurmatli haydovchi, siz ham ayolsiz, ham 3 yil deganda mana farzandlik bo'lganligingizni aytyapsiz. Biz ham vazifamiz harakat xavfsizligini ta'minlash, lekin mamlaqa holatlarini aniqlagandan keyin unga nisbatan o'z tegishli tartibda chora ko'rishimiz shart. Lekin 13 yil deganga farzandlik bo'lganligingizni inobatga olib, mazkur holat o'zi noto'g'ri bo'lsa-da, ushbu holatni o'zi bartaraf qilamiz shu yerning o'zida. Ha, buni yechamiz. Bu tartibda chaqaloqni olib kelish taqiqlanadi, chunki qarang, davlat raqam belgisi to'liq yopilgan, ko'rinmaydi. Bu esa noto'g'ri, ya'ni yo'lda harakat vaqtida xudo ko'rsatmasin, biror bir qorxol yuz bersa, yo nimadir yuz bersa ham, bu boshqa harakat ishtirokchilariga nisbatan noto'g'ri xatti harakat hamda haydovchining qo'pol ravishda yo'l harakat qoidasini buzganlik hisoblanadi. Mazkur holatni vizual kuzatib, vizual baholagan holatda har bir yo'l patrul xizmati inspektori avvalambor inson ekanligini inobatga olib, bu narsani shu yerning o'zida bartaraf qilamiz. Va sizga nisbatan ushbu xursandchilik kuningizni uyingizda borib yana xursand davom ettirishingizga imkoniyat yaratib beramiz. Marhamat, oching buni. Yordam bering, hurmatli inspektor. 3 yilga farzandli bo'ldi. Endi shuni evaziga. Yo'q, mayli. Lekin bunday tartibda boshqa nima deydi? Harakatlanmang. Mayli. Xo'p, hurmatli haydovchi, mana bu yumshoq o'yinchoqni uyda saqlaganingiz ma'qul. Mayli. O'zi naveralik bo'ldingizmi? Naveralik bo'ldik. Nima qo'ydingiz buni? Soliha qo'ydik. Soliha deb qo'ydingiz. Ilm navera muborak bo'lsin, umr bilan bergan bo'lsa. Rahmat.